Mana dumbalarni qarang. Qo'ydi qarang. Tayyor holatda. Shuni yemga tashlaysiz. Shishakka chiqibdi. Mana, mana. Ikki tish. Shishakka chiqibdi. Ikki tish akalar. Tushlarini qarang, turishini ham 46 dan tanlab olsin, ketaveradi. Barakasini bersin. Assalomu alaykum akalar. Bizni kuzatib boruvchi obunachilar. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, Sardorbek o'z kanali obunachilari. Barchalaringga xayrli kun bo'lsin deya biz video syomkamizni Namangan viloyati, Namangan tumani Chapaqo'rg'on qishlog'ida boshladik. Ojoga bittadan like bosib, chiroyli qilib yaqinlarga tarqatib qo'yasiz. Hafta kuniga aytsak, bugun bozor dam olish kuni akalar. Mana. Bu qo'ylarni qarang, haqiqiy chiroyli velikanadan dumba razrezlarini ko'ring. Tolibjonda mini fermalardamiz. Assalomu alaykum, Tolibjon. Assalomu alaykum, Sardarbek, sog'imsiz? Sog'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like tirsitdan mixlab, hoji aka, buyrakdan emas, yurakdan like mixlab qo'ying. Bugun ishonavering, 6 million 58 chiqayotgan qo'ylar, ishonavering, 5.5 pastda qo'yib qo'yib beraman. Sindirib berasiz. Qachaqlab beraman, Qachaqlab Sardarbek. berasiz. Ha. Aka. Necha partiya bo'ladi bugunga? Bugunga ozgina, ozgina 3 partiya qo'yimiz bor, kelishaveradi, doimiy qo'yimiz. Sevrab qo'ylar tugamaydi. Dangaliga like bosib, kommentariyaga otanga rahmat deysin. Narxni ishonib pachaqlab beraman. И qo'yimiz tagi sevrab 150 bosh qo'yimiz bor. Kelishaveradi. Kelishaveradi. Voy akalar. Narxi ham kelishaveradi, o'zlari ham kelaverasizlar akalar. Mana. Qo'ylar papalardan aytgan. Babalaridan haqiqiy dumbalarni qarang. Chiroylisidan, kelishganidan. Bugunga endi bular nechta sonlari? Soni bu yerda Sardarbek 11 ta. Sonlari 11 dona. Ha, soni 11 ta. Mana uni qarang. Qanaqa yeb ishlar garantiya bo'ladi? Yeb ichiga kafolatini men beraman. Kafolati bor. Yeb ichiga kafolatini men beraman Sardarbek bir haftaga. Bir haftaga. Ha, taroziga ham hamma tomonlama kelishaveradi. Yo'q. Telefon odamni ishi bitadi. Nechga yashayapti bittasi misol? Kichkinasi. Kiramanda bilmayman. Dangaliga telefon qilsa tortib berib, hali hali qilaveradi, kelishaveradi. Kelishilaveradi. Necha Ha. puldan taroziga? Taroziga hamma 80 mingdan qo'ysa 79 mingdan qo'yadi. 79 mingni. E, gap yo'q, Tolibjon. Oyoq qo'llari uzun baquvvatidan. Bo'y basti nechiga beramiz endi bularni? Bo'lmas, buni 85 ga beraveramiz. 85 ga berilaveradi. Plyus minus. Necha oylik qo'zilar bular endi? Bularmi o tish yorish yaqin. Tish yorgani ham bor ikkita. Ikkita. Orasini aytib yutorish kerak baribir. Tish yorgani ham bor, ikki tishlari. Mana. 10 oylik, 12 oylik, 9 oylik qo'zi, 11 oylik qo'zilar. Akalar. Mana uni qarang. Qani birorta o'shancha bir chiroylisidan yaxshilab ko'rsataylik. Sifat, Sardarbek. Mana shu, ha, mana shu o'ta chiroyli ekan shu. Mana mana qo'ylar, hammasi sog'lom qo'ylar akalar. Haqiqiy chiroyli ishda mana ko'ryapsiz. Yurishlariga mana mana uni qarang. Buni qarang. Mana dumbalarni qarang. Qo'ydi qarang. Tayyor holatda. Shuni yemga tashlaysiz. Shishakka chiqibdi. Mana mana. Ikki tish. Shishakka chiqibdi. Ikki tish akalar. Tushlarini qarang, turishini ham O'ta bahaybat. o'ta bahaybat. Lekin telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim-u. Mana qarang. Voh. Jonivorni qarang, jonivorni. Urishlarini qarang mana ularni. Akalar, videoni cho'zmagan holatda bular hozir narxini yo'qsa bir kelishamiz. Tolibjon, ular narxini yo'qsa bir kelishaylik videoni cho'zmasdan. Bugunga 3 partiya ekan. Taqilganni taqilganni Chiroyli qilib. 5,5 5,5 basta chiqadi dedimmi qo'lda bering. Mana uni 5 million 400 ming so'mdan bersam, vodiy bo'ladi, dastlabkasi ketaveradi Sardarbek. Barakasini bersin. Telefon qilsa o'tib ham beraman, hammasini olsa. Toshkentgacha qilaylik dastlabkani. Vodiy bo'ladi, Sardarbek Toshkentdan telefon ham Samarqanddan, Lipoy tomondan telefon qilsa. Bесплатный qayergacha? Bесплатный. Toshkentgacha qilaylik. Bo'ldi, Toshkentga Sardarbek ketaveradi. Ha. Barakasini bersin. Nechta olishdi endi bесплатный? 6 ta olsin. 6 ta olishsin bесплатный. 6 ta olsin bесплатный. Bitta ikkitagachi? Bitta ikkitaga kelishamiz Sardarbek, plyus minusi bo'ladi. Bo'ldi. Bitta ikkitani vodiy bo'ylab dastlab qilib berasiz-da. Ha, tanlab olaman deysa 56 dan tanlab beraman. Tanlab olishsa Ha, 56 dan. 56 dan. 56 5 million 600 dan. Biz keyingi partiyani boshlaymiz akalar. Like esdan chiqib qolgan bo'lsa like ni bosib qo'ying. Bilmaganlar mana shu barmoqchani ustiga bitta bosib qo'yish like qo'shiladi. Ikkinchi partiyamiz akalar mana yunglisidan narxi yengil bo'ladi nargiga nisbatan. Ancha yengil bo'ladi, Tolibjon. Xudo xohlasa Sardarbek yengil beramiz. Obunachilarimizga. Bu sonlari nechta? 9 dona Sardarbek. Sonlari 9 dona. Ha, bir pachka bitta obunachimiz. Xudo xolasa qo'y shu o'zim qurbonlik tayinlab olaman degan aka ukalarimizga bo'lsa telefon qilsin, yengil qilib beraman xudo xolasa. Yengil qilib beriladi. Qo'ylar qarang o'zi bir qator ko'rsating, qo'ylar hammasi bir standartda, pacha, qishsa, undaqasi yo'q. Qo'ylarni qarang. Dumbalarni ham qarang, osilib ketganini. Dumbaligidan haqiqiy. Oyoq qo'llari ham uzunidan. Killaga ham kelishaveramiz Sardarbek bo'ladi. Bularni ham kila kelishaveradi. Bularni ham kila. Chunki killaga o'rin o'zimga o'rin bo'lgani uchun aytyapman-da bu gapni. Ha. To'g'risiga. Men u hali yo'q gap gapirib nima qilish kerak yo'q, to'g'risiga. Yo'q. Mana bitta sarig'i bor ekan, sarig'idan. Bitta sarig'i bor, ha. Sarig'i bor. Akalar, mana Qarashan deydi, o'shanaqasidan bitta bor. bitta. Bitta chiroylisidan. Bitta toza husorisi bor, Sardarbek. Qani? Sim ko'p. Ha. Mana. O'zi qo'ysa bilib oladi. O'zi tulaydigan variantidan ekan, ha? Mana, Ha, mana. tulab qolibdi o'zi bo'yinlari. Nashalarni ham ko'rsatdingmi mana? Mana. Mana uni qarang. Qo'ydi qarang. Haqiqiy sarisi. Qo'zolsidan Sardarbek. Qani bir yoshini ko'raylikchi. Qo'zi bu. Qo'zi bu Sardarbek Qo'zi. bu. Mana. Qo'zi Marjon qo'ylar. Qo'zi, hammasi qo'zi. Qayerda qo'ylari bu, Tolibjon? Bular Sardarbek bu Qirg'iziston, Bishkek deyishdilar, Jizzax qo'ylari. Dangaligi. Jizzax o'zimizda. Jaydari qo'ylar. O'zimizni qo'y, Jaydar qo'ylar Sardarbek. O'zimiz jaydari qo'ylardan. Akalar. Mana bilmaganlar u qirg'izniki demanlar. O'zimiz jaydari qo'ylar mana aytib o'tildi. Narxini necha pul qo'yamiz? Narxi 5 million 300 dan ketaveradi. 5 million 300 dan. Ha. 5 million 300 dan ketaveradi Toshkentgacha Sardarbek. Buni sindiraman dedingiz qani? 5 million 100 ming so'mdan bersin ketaveradi, bo'ladimi? 5 milliondan berishsin mana. Gap yo'q. Bor, bor. Barakasini bersin. Buni ham tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Tanlab olish Sardarbek 5 million 200 ming so'mdan bo'ladi bular. 5 million 200 mingni. Ha. Bo'ldi akalar. Dastavkasi aytib o'tildi. Bular ham xuddi o'shanday dastavkasi boshida aytib o'tilgandek yetkazib beriladi. Hammasini olsin, Samarqandgacha yetkazib olib borib beraman Sardarbek. Samarqandgacha. Shunda ham nimaga? Yarmini ular berishadi, yarmini men berishaman. Dastavkani Ha, dastlabkani. o'rtada kelishadida. O'rtada kelishilgan holatda olib borib beramiz. Hammasi bir joyga ketyapti. O'zingiz qilib beravering dastavkasini ham. Bo'ldi, meni bo'ynim Sardarbek. Barakasini bersin. Samarqandgacha bes bo'ladi akalar, hammasi bir joyga bo'lsa. Pachka 9 dona. 3 partiyaga akalar mana narxi ham yengil, sonlari ham yengil. Sonlari 5 dona ekan, Tolibjon bo'ladi. Shunda Sardarbek. Mana ikkita oqi bor ekan. Qo'chqor Oqqa, bular ham. oq ko'ngil odamlarga Sardarbek like bosib qo'yinglar. Ha. Gapni ham olollar, shepim. Oqi haqiqiy lekin oq ko'ngilli insonlar. Buni ham yungini bitta olasiz, o'ta ham go'zal qo'yib qoladi lekin jonivorni qarang. Dumbalari ham. Qozoq sori qo'ylar Sardarbek. Qozoq sori qo'ylar. Bular qirg'izni qo'ylar Sardarbek. Bular qirg'izniki, ha, pechati ham bor ekan. Shunday. Pechati ham bor ekan, akalar. Mana oqlarini qulog'i butun. Ikkalasini ham qulog'i butun ekan. Mana ko'ryapsiz. Bu bo'ybasini nechiga beramiz bularni? Bular qo'ymas 80 ga beraveradi. 80 ga berilaveradi. Plyus minus beraveradi. Plyus minus, 80 plyus minus akalar. Bu ham qo'zimi bular ham? Bular qo'zi Sardarbek. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi. Yungini bitta olib olasiz, chiroyli jonivor bo'lib qoladi lekin boru. Mana yemga tashlagani ham tayyor. Bu narxi necha pul qo'yamiz, Tolibjon? Narximi 4 million 900 ming so'mdan. 4 million 900. Ha. Bitta so'raymi? 200 dan o'tib berasiz-da. 4 million 700. 4 million 700 dan. Barakasini bersin, biz Xursand xursand bo'lib aloqa chiqishadi inshaalloh. Xursand bo'lib chiqishadi, unga hisob chimoq qilarmikin deyman Sardarbek. Chiqadi sizga endi. Tolibjon. Alpoli bola ota-onangga Chiqqan rahmat deysin. Mana uni 4 million 700 ming so'mdan telefon qilsin, dangal o'taman, mayda juda o'tmayman. Barakasini bersin. 700 ming o'tib beraman hammasiga olsin. Hammasidan. Ey, Ha. gap yo'q. Mana. Akalar chiroyli bo'ldi. Chiroyli qilib naqd sindirdilar. Sizlar ham chiroyli qilib aloqaga Agar chiqasizlar. Toshkentgacha bo'ladigan bo'lsa, Toshkentdan telefon qiladigan bo'lsin, 46 dan borib beraman. Dastlabkasi o'zimni qo'ynim bor. Agar Vodiydan bo'lsa 700 ming o'tib beraman hammasiga. Gap gap Sardarbek. Gap gap. Gap gap. Barakasini bersin. Ana, akalar, shoshilib aloqaga chiqasizlar lekin. Ularning sonlari 5 dona. Hammasi bir joyga. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi buni? Tanlab olsin, 47 dan tanlab olmasin, qo'lda bering. 46 dan tanlab olsin, ketaveradi. Barakasini bersin. Ana. Akalar, narxi yengil oldi. Bu tanlab olishdan ham o'tib akalar chiroyli qilib gruppa bo'ladi, barcha gruppalarga tarqatib qo'yasizlar. Sababli mana shunday bir chiroyli vajga ega bo'lishadi. Laykni bosib qo'yasiz bilmaganlar, ustiga bosib qo'yasiz barmoqchani. Layk qo'shiladi. Yaqinlarga ham tez yetib boradi. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yasiz. Mana shunday chiroyli videolarimizdan eng birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz.